Turkiyaga keldingiz va rasmiy ravishda taksi haydamoqchisiz. Bu sizga qanchaga tushadi? Hozir buni hisoblab beramiz. Taksi qilishlik uchun birinchi nomer sotib olinadi. Shu nomer Istanbul nomerini olsangiz, taksi nomer 200 ming dollardan boshlanadi. Bu hali hammasi emas. Undan keyin mashina sotib olishligingiz kerak. Shu ko'rib turgan Fiat Egea mashinasi eng arzon versiyasi 28.500 dollar turadi. Agar buni sotib olishlikka pulingiz bo'lmasa, bu narsalarni ijaraga olishligingizga to'g'ri keladi. Bu narsalarni ijaraga olishlik qanchaga tushadi? Taksichilarning o'zidan so'raymiz. Hozir Turkiyada faoliyat olib borayotgan taksichilardan so'raymiz. Plakasi nima, nomeri qancha va ijaraga qancha to'laydi? Shu haqda savol beramiz. Assalomu alaykum. Hocam nasılsınız? İyiyim Allah'a şükür. Sen nasılsın kardeşim? İyi şükür. Şimdi bu arabanın plakasına ne kadar kira ödüyorsunuz? 45 bin lira. 45 bin lira nomerini o'ziga ijara to'lasharkan va mashina uchun ayri ijara to'lashadi. Faqat nomerini o'zi bilan yetmaydi. Araba için ne kadar kira ödüyorsunuz? Araba benimde ise günlük 3200 lira 24 saat. 12 saati 1600 lira. Araba sizin değilse 3200 lira günlük ödüyorsunuz. Agar mashina o'zlariniki bo'lmasa, mashina uchun kuniga 3200 dollar. Bu taxminan 85 dollarga to'g'ri keladi. Turkiyada taksi qilmoqchi bo'lgan do'stingizga videoni jo'natib qo'ying.